Assalomu alaykum, butun planeta. Xullas kalom, bizni qora akula arazlagandi, bilasizlar. Taysonni бой idan keyin kesam jumrayib shumrayib o'tiribdi. Bunga yangi lolo ko'ylaklar oldik, do'stlar. Sizlarga shuni обзор qilamiz. Qashqadaryo, Surxondaryo. Nima deyapti bu? Nima deyapti? Menga BMW yoqmaydi, menga Mers yoqadi. Xudo xohlasa, Gentra bizni qora akulaga Mersni сиденья larni qo'ydik. Tepa alohida, tema orqa tomon. Alohida. O'tirishni qaranglar. Bitta motorini hal qilsak, Xudo xohlasa, kal qilishdan poyga o'ynayveramiz. Do'stlar, сиденья nima deyapti? Alam qilsa, kobilchilar. Men ketdim.